Assalomu alaykum hurmatli aziz yurtdoshlar. Hozir biz yangi arab qishlog'idamiz va bugun ona, opa degan ulug' insonni yo'qlab kelganmiz. Nimaga ona deyapman? Opalar onalar kabi muqaddasdir. Shuning uchun biz hozir Nigoraxon opamizni yo'qlab kelganmiz. Ukalar nomidan va onajonlar nomidan chiroyli qo'shiqlar bilan ularni xursand qilamiz va chiroyli gullarni sovg'a tariqasi yo'llab qolamiz. Qani? Assalomu alaykum. Baxtli kunlar, yaxshilik kunlar muborak bo'lsin. O'zi bugun quvonchli bir shodiyona onajonimizning baxtli kunlari sababi onalik baxtiga erishgan kun. Onalarimiz baxtimizga sabab bo'lsin. Aslida bugun onajon sizni tabriklasak arzidon kun. Azakam shu hech kimga bildirmasdan kamtorona qilib bir quchoq chiroyli gul bilan bo'lmasin. Shu aziz insonlarimni yo'qlab xursand qilib kelaylik. Ba'zi bir kamchiliklarni xudo xolasa bilintirmaslikka, to'ldirishga harakat qilyapman. Bugun ham bir ularni xursand qilaylik deb niyat qilishgan edi. Yaqinroq turing. Bugungi yaxshilik kunlar muborak bo'lsin. Ona endi boshingda tutsang, singlingni op endi kaftingda tutgan deyishadi. Onajon avvalo sizni tabriklaymiz. Mana yoningizda qanotlaringiz sizni bu dunyodagi eng bir aziz insonlaringiz turishibdi. Doimo har doim sizni e'zozlab, mana shunaqa duoingizni olib yurishlik farzandlaringizga nasib qilsin. Mana shu kuni mana qizlarni dunyoga keltirib ona bo'lgan kuningiz ekan. Baxtli kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Ilohim farzandlaringizni baxtiga ko'p-ko'p yillar bularni duogo'ylar bo'lib yurish nasib qilsin. Avvalambor sizni tabriklaymiz. Mana shu gulni azizaki onangizga bersangiz, keyin onamiz qizlarga tabriklagan beraveradi. Bitta gul bilan kishini xursand qilamiz-da. Yaxshi kuningiz muborak bo'lsin. Ana endi siz farzandingizni tabriklashingiz mumkin.
Bana canım ömrü uzun bulsun. Vallahi'nin göbağısı bu. Top tane tüyler ge, yasalık günler ge, faziler ge. Rahmet. Dayakta var. Sizden bahtımız ge, sağ olun. Bu deneyim ömrünü yapsın ge, bir sahanı sabahlayın bu günler. Hani kendiler kisiler bana da tabrik geçti hele ki. Hani kim tabrikliyordu? Ayacan tabrikliyim ben size diye. Hani? Ayacan sizi tabrikliyim ben. Yaş görürsün mü yazı? Hı. Kaç yaş görürsün? Ha? Canım da artık. Ana, mekken bağırız gibi ağzı koyun anacan yazı. Hani? Tabrikliyiz lan. Aya! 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 Sağ ol bu Aya! Mabu! Aya! Mabu! Kızlar. Tolgan günüz bilen tabrikliyim ben bizi baktığımız ya da aynı sağ ol. Nigora opa bugün mana insonning kayfiyatini ko'tarish uchun, insonni xursand qilish uchun katta bir sovg'a shart emas. Bir quchoq chiroyli gul. Bilaman, hozir kirib kelganimizda ko'ziga yosh kelib ketdi. Ukalardan, mana yaqinlardan, jigarlardan qilingan e'tirof sovg'a baribir yuradi, boshqacha bir larzaga keltiradi. Ayniqsa mana shunday kuningizda yoningizda turib bir ko'rpada katta bo'lgan, urushib, talashib katta bo'lgan ukajoningiz nomidan biz elchi bo'lib keldik. Ertalab mana shunday chiroyli gullarni mana tayyorlatib, hali oboraverasizlar deb ketgan ekan. Xudo xolasi mana sizni mana shunaqa chiroyli gullarni yaxshi ko'rishingiz bilib, mana tabiiy gullar xudo xolasi. Tabrigingiz bo'lsa, bitta eshitaylik. Endi baxtimizga sog' bo'lsin, farzandlarimiz baxtiga sog' bo'lsin. Bilaman. Hamisha yonimizda tursin. Shuni o'zgartiradi. Siz ham hamisha mana shu yonlarda turish, tirgak bo'lish, tog' bo'lish endi aka-ukani zimmasida ko'p narsa bo'ladi. Kerak bo'lsa ota bo'ladi, uka bo'ladi. Baxtli kunlar yana bir bora muborak bo'lsin. Opa, taassurotlaringizni eshitamiz. Kayfiyat qanday bo'ldi kayfiyatingiz? Kayfiyatim yaxshi. Kutmagandim. O'zi ertadan beri rasa sovg'a qilish uchun buni kutmagan. O'zi boshqacha bo'ldimi? Sog' bo'lsin. Mana bugun mana shunday quvonchli kunlarni xudo xolasa oila davrasida nishonlab turibsizlar. Xudo xolasa bir yildan keyin onajonlaring bilan birgalikda umra safarlariga borishlik nasib qilsin. Oiladagi xursandchilik kunlar muborak bo'lsin. Endi ona shu farzandlaringizga bitta duo qilib bersangiz. Ilohimin, Allohim topganlari tuylarga, yaxshilik kunlarga bo'lsin. Bolalarimni bosh toshdan bo'lsin, umri uzun rizq ulug bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin. Allohim qatoridan xato qilmasin. Hamisha o'ynab kulib yurib, hojilarga borib, hojota hojona bo'lishlari nasib qilsin. Baxtimizga hamisha bor bo'lishib, o'ynab kulib yurishlik hammasini tanijonni sog' qilishni nasib qilsin. Allohim o'zidan so'rayman, o'zlarga muhtoj qilmasin. Men vachim bo'lamdi ham tanijonni sog' bo'lib, bolalariga bosh bo'lsin. Xo'jayinni yo'qlig'ini bilintirmay shu bolalarni o'qitib, ulug' etirib, elga ko'shadigan farzandlar qilishni nasib qilsin. Avvalo hamisha sog'lik, salomatlik, yaxshi kunlarda, yaxshi oylarda, yaxshi kunlar nasib qilsin. Kelayotgan hayitlari, qurbonlik hayitlari muborak bo'lsin. Sizlarni ham tanjonlaring sog' bo'lib, topganlaring to'ylarga, yaxshilik kunlarga bo'lib, sizlarni ham katta hoji, umra hojilarga borishlik nasib qilsin. Hamisha el ishidan charchamasdan yuringlar. Allohu akbar. Endi bugun bayram endi, baribir bayram bayram deb bo'lish kerak. Falagi bir jonim ehli turan varsan qaysi sadaf burjunim egan har shah varsan qaysi tamamisi napoyi tatavursan qaysi chaman zavrini navlay gulnarsan so'ylamag'a esana endi sevar yarsan qo'y ala yuz qo'y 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 qara yuz qo'y qo'y ala yuz gel beri, kara yuz gel beri. Ah, hey!
şehirde olsa yüzün gül nişan nalesine iler hızır bulbul bir halıma soyla bana insanım kimisi var yarısa boy boy ala göz boy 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 para göz